piyoda yurish inson salomatligiga juda ham foydali ekan. Ya'ni yurak qon tomirlarini 31%ga, yurakni qisqartiruvchi turli kasalliklarni 32%ga kamaytirar ekan. Assalomu alaykum, kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatim zo'r. Mana men hozir tengdoshlarim bilan piyoda yuribmiz. Piyoda yurish bizning uchun, bizning salomatligimiz uchun juda foydali. Bizga hamma qo'shilsin. Demak, bu yerda nafaqat yosh avlod vakillari, balki keksa avlod vakillari ham piyoda yurib, o'z salomatligini muhofaza qilishmoqda. Biz bilan birga yuring. Mana ancha masofani bosib o'tdik. Xudo xolasi yaxshi. Mana ko'rvas yoshlar, qariyalar hammamiz nuraylar bilan birgalikda yaxshi qadam tashlayapmiz. Hamma narsangiz yaxshi.